Assalomu alaykum, do'stlar. Mana termo travertin uskunamiz 900 dollardan, o'zini 10 kvadrat qolipi, vibratsiya stoli, мешалка si, 2 kun, 3 kun yotoq joy, bu yerda o'rganib olib ketishlari mumkin. Bu yerda gazoblok, penoblok uskunalar qilinadi. Mana gazoblok uskunasini 1500 dollardan ko'ryapsizlar, mana ikkita qolipi, мешалка si, горелка lari ham yaxshi yaxshi baquvvatlardan, suv yonkisi, hamma arralari bilan, резка lari bilan. Endi uchtasi birda gazoblok, penoblok quysa bo'ladigan qolipli varianti. Mana kompressor, mikseri, пеногенератор i, manaqa mini мешалка si, uchta qolipi, mana suv yonkilari bilan bo'ladi 1500 dollardan. Yetarlicha uskunalarimiz bor. Bu yoqda mana penoblok uskuna, xonalar bo'lish uchun перегородка lar, 10lik deysizmi, 12lik, umuman yevro variantda mana 40, 50, 20, trubali qoliplar. Mana ko'rasizlar, lego, yevro, belidagi qatorli, bir qatorlik, hammasidan bor. Tom sovuq apparati, manaqa mini пеногенератор lar, раствор bochkalar, gazoblogi, mana колодец qo'yaman degan shu колодец qoliplari, mana anaqa o'zini tallari, g'isht tashish uchun manaqa aravalar ko'rasizlarmi? Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, kimga shunaqa uskunalar kerak bo'lsa.